Yana bir minimalizm uslubida tayyorlab qo'ygan mebelimizni sizlar uchun обзор qilib beraman. Ko'rib turibsizlar, ko'rinishi juda ham minimalizm uslubida, hech qanaqangi ortiqcha bezaklar yo'q. Agar xarid qilsangiz, mana shu o'rtadagi chiroyli bo'lgan bezagi bilan sizlarga qo'shib beramiz. O'rtadagi stuli MDF materialdan tayyorlangan bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, yengil emas, stullari ham juda ham og'ir. Xo'p, komplektida ikkita yostiqchasi va uchta pufigi kiradi albatta. Ko'rib turibsizlar. Xohlagan rangingizda tayyorlab bera olamiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mutlaqo bepul. Siz xohlagan razmerlarda ham tayyorlab berish imkoniyatiga egamiz. Ko'rib turibsizlar, mana bu qo'l qo'yadigan joylari ham ajoyib mexanizm uslubida tayyorlangan. Stretch bo'lgani uchun bu yoqqa olib keladigan bo'lsam, stretch albatta yirtilib qoladi. O'shaning uchun ko'rib turganingizdek, mana shunaqangi mexanizmga ega. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mutlaqo bepul. Zakaz qilish uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing va bizni kuzatishda davom eting. Yangiliklar hali oldinda. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang.